Balo bor ekanmi buvimga 70 yoshda erga tegib? Qani, yur, xabar olaylik. Buvi! Voy, xush kelibsizlar. Buvi, siz 70 yoshda qanaqa? Eng chiroyli ayol bu homilador ayol, tushunarlimi? Nimaga bosh qorong'i bo'ldingiz? Mashina haydashga. Sizni praviz yo'q-ku. Voy, zo'r ekan. Qizim, qaraganda buvingni faqat gap so'z emas, taksi ko'zi ham beti bo'lar ekan, a? Ye, cholis keldilar. Voy, buni qanaqa ochadi? Kutib olishim kerak. Man bilan sizga. Shunda bu kelin salomda ya. Yo'q, bu kampir salom, qizim. Qo'lingizni bering, yuring. O'zim sizga dimlamalarni dimlab, kartoshkalar bilan bir maza qilib o'tirib ovqatlanaylik. O'ziz Chol, protez qo'lim olib ketib qoldingiz-ku. Buvi, kirlaringiz ko'payib ketdi. Yuvishga qiynalmayapsizmi? Bavi boru. Ye, siz ham bavi ishlatasizmi? Buni tog'oraga solib, ustidan qaynoq suv solib, och kiyimlarni sovurib, yarim soatdan keyin yaxshilab chayib yuborsangiz, dog'larni yo'qotib, oppoq qilib beradi-ku. Aytgancha, bu Germaniya mahsuloti. Qizim, shu gaplarni hozir gapirganingga necha pul ishlading? To'g'risini ayt. Birovni pulini hisoblamasdan maza qilib ishlatsangiz choyi. Zebo, tur, роддом ga boramiz, xolali bo'psan. Qanaqa man o'zimdan katta odamli bo'laman? Buving tug'ibdilar. Voy, buni shirinligini qalaysan? Ey, xolangni sallama, bu meni singlim. Voy, xolajonim, siz o'zim katta qilarkanman-da. Sir bo'lmasa, endi buni ismini nima qo'yasizlar? Endi shu yoshda bolali bo'lishi o'zi bir mo'jiza, shuning uchun Mo'jizaxon qo'ydik. Zebo, Zebo, tur, роддом ga bor. Yuring. O'zim sizga bir qovurmalar. Nega kulasiz? Olaveringda, pullaringizni bering, man sizga ovqatlar qilib. Avtoritet. 3, 2, 1. Zebo, tur, роддом ga boramiz, xolali bo'psan. Qanaqa man? Yo'q, xolalik yemirilib ketdi hozir. Kelinglar. Onamni 70 yoshdagi qartligiga shokdaman. Zebo shokdami, xursandmi? O'zi Men ham xursandman. tushunmayapman. Sevib, sevilib ayollar, mana ko'ryapsizlarmi, 70 yoshda ham farzandli bo'la olishi mumkin, baxtli bo'la olishi mumkin. Onalik baxtiga erishishi mumkin. Mana Hali umid bu bor. narsani bularni qiyosida, onamni qiyosida ko'rishinglar mumkin. Onamni Man umuman bunaqa chuqur o'ylab ko'rmaganman. Birinchi qismdagi videoda sizlar sog'masizlar degan kommentingiz bor, 11,5 mingta layk yig'gan. Rostdan sog'masizlar, shunaqa ham video olasizlarmi? Kim yozgan buni ideyasini? Mehribon opa yozgan buni. Qaysi sog'mas odam yozgan buni? Sizlar kimni qo'lida turibdi, manmi, manmi, manmi? Shokir, shuymanmi buni? hammasiga, Tanishinglar. hammasiga mana shu yigit aybdor. Oling. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Man nima yozibsiz? O'z nimaga sizlaringlar siz yozganingizni hamma bilishini xohlamaysiz? Ya'ni haqiqiy ijodkor berkinib ijod qiladi. Hop.